Bersin, kompotda bor. Asalim, tishini Yo'q, qaranglar, bo'ldi shishib ketgan. mana. Ko'rsat tishingni. Shishganini. Uni qaranglar, tishi shishib ketgan. Shu ahvolda klipga tushib berdi. Rahmat. Mayli, gonoraringni yaxshilab beradilar adam bugun. Kartamni bilasiz. 8600. Muxlisa o'rtog'i Rabishqani. O'quvchi mana. Necha yosh Muxlisa? 16 olaman. Assalam. Bu 17 yoshni o'rtosizlar, san o'qituvchisan-da. Xo'p, mayli. Darsdan tashqari o'rtosizlar. Darsdan tashqari payt. Nima dema, bir oylik katta bu. A, yo'q, Robiya bir oyga katta. Ha. Endi 16 to'lasam, 18. Voy, voy. Buncha qarisan, Robiya. Voy, voy, Robiya. Ama 10 yoshga. Sen nechaga to'lasan? Man 8 yoshga to'laman. Asal qizim. Mastavalari bochkani mastavasidan ham million marta shirin. Ichini qaranglar, добрый добрый qilib solib berishgan, zo'r qilib. Har doim mana shunaqa ko'p ko'p solib berishadi hamma klientlarga ovqatlarni, yana shunaqa mazali. Keling o'zingiz ham. Chuchvaralarga jinni bo'lyapman, adasi. Chuchvarani qaranglar, voy voy, uzra, voy xudo, qanaqasiga buni qanaqa qilib tugishgan ekan a? Shunaqa ham kichkina chuchvarachalar bo'ladimi? Yomon zo'r ekan a, ermagiga такой. Mazza qilib o'tiramiz, oilaviy ovqatlanib shunaqa. Qarang, чечевица si shirin ekan. Har doim чечевица aytasan a? Турецкий kelinda bu. Kelinimchi? Namangancha sho'rva. Akam sho'rva aytdilar. Namangani. Vau, o'tgan safar adasi yuvdilar. Rosa yoquvdi. Ha, adasi, mana bunisi manimcha qaymoqligi. Yo'q. Buni boshqacha aytiladi. Nima deyiladi bularni? Oh, vo, mana buni qaranglar. Грибном соусе. Я сливочном. Сливочном соусе. Rosa zo'r mashinasi ham. Qani? Adalaga. Ha, adalaga ham faqat. Adalaga deb yozib qo'ygan. Zo'r edi. Zo'r ekan. Shunaqa Judayam mazali. Erib ketadi og'izda. Yumshoq. Bu nima, mana nima qo'yishgan? Qaymoqmi? Qaymoq. Bu baliqli salat. Rahmat bo'ladi, ukajon. Rahmat kattakon, sog' bo'ling. Zo'r. Alda pishirilgan shunaqa bo'ladimi?